Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimizin kep to'xtab qayerdan devam qilamiz inshaalloh. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. حال المنافقين الذين آمنوا ظاهرا لا باطنا برسالة محمد صلى الله عليه وسلم ثم كفروا فصاروا يتخبطون في ظلمات ضلالهم وهم لا يشعرون ولا أمل لهم في الخروج منها تشبه حال جماعة في ليلة مظلمة وأوقد أحدهم نارا عظيمة للدفء والإضاءة فلما سطعت النار وأنارت ما حوله انتفعت وأعتمت فصار أصحابها في ظلمات لا يرون شيئا ولا يهتدون إلى طريق ولا مخرج. Hem mesaluhum bu münafıkların okşu Allah subhanahu teala bu münafıkların nime okşuması doğrusu bu otun yakkan kişinin halı okşuması da ot yakıp otun yurtup hem de bir otun paylanıp turay degan paytda ularning nurunu o'chirib tashlab ularni yanala burunqi shu qorong'ulik ya'ni shu nimaga qoldirib bir narsani ko'rinmaydigan foydalanmaydigan mushundoq hasrat chekadigan bir to'plama bir insonlarning holiga o'xshaydi. Munofiqlarning holiki bular ko'rinishda iymon keltirganlar. Haqiqiy ichki qatlamda emas, yurak bag'ridan emas, zohiran da ko'rinish iymon keltirib qo'yganlarning holi Rasululloh Aleyhisselatü Vesselam'ның risalatiga, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ның payg'ambar ekanligiga tilda, ko'rinishda iymon keltirgan bu munofiqlarning holi. Ular qanday iymon keltirdi, ko'rinishda iymon keltirdi. Anından keyin kafir oldu ular. Kafir oldu. Ular özlerinin bu gumrahlıkның qarang'ulik ichida daldang'ishib qoldilar, yo'l topolmay. Ular bu o'ziniki bu gumrohlikni his qilmay qoladi. Ular uchunchu bu qorong'ulikdan nima qilib qilish, chiqish to'g'rida hech qanday bir nima yo'q, umid degan narsa yo'q. Bu yerdan, bu zalolatdan bular, bu zulmatdan chiqamo degan bu chiqishga umid yo'q. Mushundaq bir qarong'ulik ichiga daldangishib qolgan, zulmatda daldangishib qolgan mushundaq kishilarning holini, munofiqlarning holini o'xshitdi bu oyat karima. Nima o'xshitsa, bir qop-qorong kechidagi bir jamoat, bir to'plamning holiga o'xshitdi deydi. Ularning biri bir isinish uchun va undan so'ng nur hosil qilish uchun bir o't yaqqan deydi. O't endi ta paqirab toz lavildab shundoq nurlanib edi. Atrofdagi narsani yo'ritib edi. O't o'chib qolib qoldi va qop-qora bo'ldi, qop-qorong bo'ldi. Shundan bu otning egalari hech qanday qiynasini ko'rolmaydigan bo'ldi. Zulmat ichida. Bir qorong'ulik emas, qatma-qat bo'yinda qorong'ulik shirqib qoldi. Ular uchun hech qanday yo'l topolmaydigan va bir yerga bir chiqib ketay bir yerdan bir chiqish yo'lini topolmaydigan shundoq bir qatma-qat qorong'ulik ichida qolib qolgan bir o't egalariga o'xshatdi Alloh subhanahu va taolo. Xo'sh. Hmm. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. هم صم عن سماع الحق.
سماع تدبر بكم عن النطق به عمي عن إبصار نور الهداية لذلك لا يستطيعون الرجوع إلى الإيمان الذي تركوه واستعاضوا عنه بالضلال. Ola olsa ahni anlaştın ula gaz anlamaydı. Hakiki sema tedabburin. Onu taakkul kılıp oylanıp mandak anlaştın ula nait çok gaz. Ula kaça. Bukmun ula sözleştin til tutulgan. O ahni sözleştin ço bukmun. Ula hidayetin nurunu körüştün kargo. Müşahittin bu yüzü terk etken desti terk etken iman qaytışqa qadir olamaydı o deydi. Şunun bu imandan qandaq qıldı bula bu imanni dalal gumrahqa tiyiş oldu bula deydi. Em bu meseluhum ke mesellezi istevkada nara diyen bunun da teşbih temsili var. Teşbih temsili degan gap balog'atda cümlenin üzüne cümleyi teşbih qilish cümlenin bir nimani emas kalimni kalimaga emas cümlenin umum mazmunni cümlenin çoğu umum mazmuniga teşbih qilish. Bunun üzerine deydi teşbih temsili deb ataydı. Xo'sh. Summun bukmun umyun desek buningdagi summun bukmun umyun fahum la yarjiun. Bunun teşbih belig var. Teşbih belig. Mesela nime mursal teşbih, mupassal, mujmal, belig degan teşbih ne var ya? Muakkad degandek. Teşbih muakkad belig asasen bir. Ama da adet teşbih nim bo'lganda ekan va jishabbah nim bo'ldi? Mushabbah ham mahzub va jishabbah ham mahzub. Xuddi ularning o'zi nima? Hum summun. Kassummi demak. Ular asli hum kassummi degani. Ular munofiqlarcha sumga o'xshash. Ya'ni so'zlamaydigan odamga o'xshash demakchi-da. Lekin ular o so'zlamagan odam naq o'zida manada. O'xshash demay, ma'nosi mana o'xshaydi degan bilan ma'nosi o'z ayni farqida. O'xshaydi desa 60-70-80% o'xshaydi tamam. Ma'lum bir jihatda o'xshaydi degan bo'ldi tamam. Ammo bu ma'u narsa ma'ning o'z ayni degan gap 100 to'liq son bilan cho'ng kichik emas, uyg'un keladi demak. Bunun da summun bukmun umyun. Bunun hammasi şu teşbih belig'i. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. ياك أخشيد أو تشبه حال فريق آخر من المنافقين يظهر لهم الحق تارة ويشكون فيه تارة أخرى حال جماعة يمشون في العراء فينصب عليهم مطر شديد تصاحبه ظلمات بعضها فوق بعض مع قصف الرعد ولمعان البرق والصواعق المحرقة التي تجعلهم من شدة الهول يضعون أصابعهم في آذانهم خوفا من الهلاك والله تعالى محيط بالكافرين لا يفوتونه ولا يعجزونه. Yaki okşaydı.
Münafıklardan bo'lgan ham bir guruhning holi ki yazharu lahumul haqqu taratan ve yashukkuna fihi taratan ukhra. Yazharuna lahum al haqqu taratan. O münafıklar için bir qatam aşkar oldu. Ana gün vaqtço bir qataço şak qiladi. Bu jamoa, bu çirkin, bu toplumning hali yeni bir toplum, bir jamoatning holiga o'xshaydiki, bir tuzlanlikda mangudi. Ularga qattiq yomg'ir yog'di. Bularga haqiqatancho üstüge olgan qapqaranlık bularga hamra olup, butun olamni qarang'ulik bosadi. Naette avının güldürülüşlen, çakmakның parqırap, yalt yult çekilişlen ve şundak nimlenço köydürüp da şatqıçılıkka çakmak çekilg ulan, çekilgan bilen mışmışız. Ki kılıdı bu ahval ulanı naette qattiq qo'rqib ketganligini jahtidan o'zlarining barmoqlarini o'zlarininki quloqlariga quyib oladi deydi. Ölüp ketishdan qo'rqqanligini jahtimishadi. O'lmaydi yana deb quloqlarini, barmoqlarini, kuchini quloqlarini qilib oladi deydi. Allah subhanahu taala kafirlarni umum jihatda qo'rshab to'g'izdir. Hargiz qanday qilolmaydi. O'tkazolmaydi ular Alloh subhanahu taoloni, o'tkazolmaydi, Allohni ojiz qilolmaydi deydi. Alloh umum jihatda ularni qo'rshab to'g'izchi deydi. Hem bunu yecalun asabiyum fi azanihim degende mecaz mursal var. Mecaz mursal degen gap var. Ana bu nimeden mecaz mursal. Qanday olsa mesela istara agar nim bo'lsa mecaz teşbih olsa o'xsh olsa istara olmoqchi. Agar yerdiki nima mecaz o'xsh bo'lmabdi. O'xsh bo'lmagan bo'lsa o'xsh bo'lmay boshqa 8-9 mu taraflar var. Alaka ala muşabaha bo'lsa istara. Muşabaha bo'lmasa mecaz mursal. Onun mesela bir e'tiboratlarni nima halni zikr qilib ma'alni iroda qilish, kulni zikr qilib juz'ini iroda qilish yoki uning aksi mana shunga o'xshash bir nechta taraflar. Yecaluna asabiyahum fi azanihim yana mecaz mursal bo'lgan bo'lib, buningda kulni tilga oldi. Yecaluna asabiyahum. Alloh subhanahu taolo kulni zikr qildi. Ispalarning hammasini quloqlarga tiqidi, quloqlarga qo'ydi deb. Bu ispas bu tirmoqning uchidan tuyaga ispa, hammasi bu quloq patmaydi, tiqilmaydi. Faqat buningki parmoqninki shu tirmoq miqdoridagi uchi demakchi-da bundan. Kul zikr qilindi, juz iroda qilindi. Ya'ni buni barmoqning beshini demakchi. Ispaning hammasini quloqning ichiga tiqish mumkin emas. Xo'sh. Ne kaldı? Allah alaikum. محيط من الكبر يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Hoş. يكاد البرق يعني يقارب البرق من شدة لمعانه أن يصلب أبصارهم ومع ذلك فكلما أضاء لهم مشوا في ضوعه وإذا ذهب أظلم الطريق عليهم فيقفون في أماكنهم ولولا إمهال الله لهم لسلب سمعهم وأبصارهم وهو قادر على ذلك في كل وقت إنه على كل şeyin kadir. Taslı kıldı bu çakmak
Özünün bu çakmakның kiço parqırışının ne kadar qattiqligidan ularning ko'zlarini shundoq julp ep ketgan. Shundoq turg'uq qachoniki ular nim qilsa kullama adaa lahum mashaw fi dawi. Bu qachoniki bir chaqmoq ular bir nur versa bu chaqmoqning nurida ular mengib oladi deydi. Qachon ketib qolib qolsa bu ularga nisbatan yo'l qop-qorong bo'lib qoladi. Shundan ular o'z joyida mangolmay turib qoladi. Alloh subhanahu va taolo ular uchun bu muhlat fursat bermasida ularning ko'z, quloqlarini hammani tortib ep ketgan bo'ladi deydi. Alloh subhanahu va taolo har vaqtda ularning ko'z quloqlarini tortib bu a'zolarini ep ketish qodir deydi. Innahu ala kulli shay'in qodir. Chuqur Alloh taolo har narsa ustiga qodirdir deydi. Xo'sh. يا أيها الناس اعبدوا يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ey insanlar! Ey insanlar! Nima? Nima chaqnim bo'ldimda? يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي نداء من الله للبشر جميعا أن اعبدوا الله الذي رباكم بنعمه وخافوه ولا تخالفوا دينه فقد أوجدكم من العدم وأوجد الذين من قبلكم لتكونوا من المتقين الذين رضي الله عنهم ورضوا عنه. Bu Allah subhanahu taoladan insonlarning hammasiga chaqiriq deydi. Ya eyyuhan nas deb, ya eyyuhal mu'minun buna demedi. Ya eyyuhal arab demedi. Ya eyyuhal acem demedi. Ya eyyuhan nas. Ey insanlar deb. Sizlarning Rabbinglarga qulchilik qilinglar. Sizlarning Rabbinglarningki, sizlarning o'zinglarningki qulluq bo'yningdagi qulluq og'amchinglarni Alloh tutqizinglar. Ubudu. Allah boyun eginglar. Allah'a secde kılanlar. Ey yuhannas ubudu rabbakum. Ey insanlar. Sizlarning Rabbingiz uchun ibodat qilinglar. Allah subhanahu taoladan bütün insonlarga chaqiriq. Ya'ni ibodat qiling Allah subhanahu taolaga ki Rabbakum bi ni'amihi. Allah subhanahu taolo sizlarni o'zining turli ne'matlari bilan sizlarni tarbiyaladi. Rabb tunugundagidak i'taul xayri lil g'ayr. Yaxshilikni boshqalarga berish. Xuddi onamizga o'xshash. Va xafu Allohdan qo'rqinglar. Allohning diniga hech qarshi chiqmanglar, qarshilashmanglar. Alloh subhanahu taolo sizlarni yo'qdan bor qildi. Va sizdan ilgakilarni shundoq yo'qdan bor qildi. Sizlar Alloh ulardan rozi bo'lgan, ularmi Alloh rozi bo'lgan taqvodor, solih, yaxshi kishilardan bo'lishinglar uchun deydi. الذي لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ربكم الذي جعلكم الأرض بساطا لتسهل حياتكم عليها والسماء محكمة البناء وأنزل المطر من السحاب
فأخرج لكم به من ألوان الثمرات وأنواع النبات رزقا لكم فلا تجعلوا لله نظراء في العبادة وأنتم تعلمون تفرده بالخلق والرزق واستحقاقه العبودية. Sizlarning Rabbinglarga ibodat qilinglar. Ki o Rabbinglar sizlar uchun zaminni bir bisot qilib berdi. Xohlagancha mushu ustida yashaydigan bak yilqi nima emas insonlarning yashami qulay, bak yilqi tosh tumirda qattiq emas. Buning ostidagi ishki ziminning ishki qatlamlik binaslarni buningdan qidirib tekshirib olmoqchi bo'lsa og'il bo'lmaydigan darajada qattiq emas. Bak suvga o'xshash, mandaq qilib shundoq kirib chumkadigan, mandaq yumshoq, mandaq emas. Nayt insonlarning yashamiga qulay, eng yarashimliq, eng munosib darajada bisot qildi deydi. Bundoq kigiz bisot bilan nayt odamning bedeniga, masalan, uyda yotgan bo'lsak, kigiz bisot ustidan xushaqandek, munosib bo'lgandek, munosib qildi sizlarni, sizlar uchun bu zaminni deydi. Sizlarning o zamin usticha hayotinglar o'ng'ay bo'lsin uchun. Va osmonnichu ja'alakumul arda bisatan litashula hayatukum alayha was samaa muhkamatal bina'i. Va osmonni qildi qandoq uning qurilmasi puxta. O asrlar bo'yi millionlab yillar va necha millionlab yillar o davr mushundaq davomlashsimi hech qanday bir buzilib tushib ketadigan bir yer cho'kilib ketadigan bundaq ish yo'q. Boshqa uy imorat qasr ayvonlar buzib ketgandek bundaq ahvol yo'q. Muhkamat va samaa muhkamatal binai. Osmonni cho'q qurilmasini puxta qildi. Yağmurni tushadi bulutdan. Sizlar uchun bu yağmur sabablik mevlarning turli rangarang mevlar, turli zaminning o't yoshlarini buni chiqarib berdi sizlarga yepishsin, rizqlansin uchun deydi. Unda bo'lgandan keyin Alloh subhanahu taolo uchun ibodat jarayonida hech bir hamtang, hech bir sharik o'qishni qilmanglar deydi. Sizlar bo'lsa bilasizlar Alloh taoloninki yoritish, rizq berish jarayonida o'zining yolg'iz Alloh subhanahu taoloning yagona ekanligini bilasizlar. Bu Alloh subhanahu taoloning qulchilikqa loyiq ekanligini bilasizlar deydi. Vastihqaqahu al-ubudiyyata. Xo'sh. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Eğer وإن كنتم أيها الكافرون المعاندون في شك من القرآن الذي نزلناه على عبدنا محمد صلى الله عليه وسلم وتزعمون أنه ليس من عند الله فهاتوا سورة تماثل سورة من القرآن واستعينوا بمن تقدرون عليه من أعوانكم إن كنتم صادقين في دعواكم. Eğer hey kapırlar, hey serkeş, muanid, bize bugün tavla kıldı den yapamı, muanidlar, kajlar, hey kapır, hey nime şorpeşane kapır, hey kajlar, eğer bizning bandimiz Muhammadin sallallohu alayhi va sallamga tushgan Qur'oni Karim haqida shak shubha qilib qolsanglar va uni Alloh taolo tarafdan kelmadi o'zing o'yduding, o'zingning ijtihodi va o'zing o'ydirib chiqarding deb mayda gumon qilib qolsanglar, fahatu suratan tumasilu suratan min Qur'on. O'chosanglar
Qur'oni Karimning hammasi emas. Ya bir para emas. Qur'oni Karimning so'rda bir so'rga o'xshaydigan bir so'ra keltirib bakinglar. Ve inin kadroluğa kişilerden Lat, Menat, Uzza o buldun yardım talep kılınlar. Sizlerden başka cin o bu şeytanlar yardım sizlerden yardım çalınlardı. Eğer sizlerden davayın üstüde çok rast bulgan bolsanlar deydi. Ee, Enbiya'da ala abdina deb keltirdi. Ala abdina. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina ala rasulina demek. Ala abdina diye şey nait bu teşrif ve mesela elhamdülillahillezî enzale ala abdihil kitab. Abd bulmak, kul, hakiki zade Allah'ınki talebiga, ölçümüge yarışa, şunu layıkıda bu kul olmak ona gep emas da, şunu kulçılık kılmak. Ala abdina deyişi bu teşrif, yani tahsislanacak dedim. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için bu sıfatının en şerefli garaq. Şuna her yerde elhamdülillahillezî enzale ala abdil kitab. Subhanellezi esra bi'abdihi leyle bi'abdihi leyle minel mescidil haram ilel mescidil aksa'llezi barekna. Amiyede abd keldi değil mi? Abd degen bu naiti şeref ve naiti has bir sübhet değil. Fe'tu bi suretin. Allah subhanahu wa ta'ala bularını keltiremeye kalığını bilidi. Ama bilip durup yani keltirip bakınlardı. Değil mi? Buna değişir. Keltiriş imkanı ihtimal bağımlıdır demek için. Fakat sen keltiriş mümkün emez. Keltirişin acizliğin demek buna. Emir mesela ne için geldi? Emir vücut nokturdu. Karinden hali olsa. Eğer onda başka ibahat nokturdu, tehdit nokturdu, tasviye nokturdu, taciz nokturdu. Diyen koşuş. Meyada nime bu? Tu diyen emir fakat taciz için. Ulanı nimeden özünki bu emir özünün hakiki manasını şu taciz manası çıktı. Enbiyada ilki فأتوا بسورة بالسورة nekir keltirişi naiti bir taklil. Azlık ne? Azgına küçükten bir sürün keltirip bakmalı. Bu ede ende ilki. Yine umum ve şumul maksat kılış için. Meyli uzun olsun. Uzunluğu asla keltiremezler. Küçükten onu bu keltirip bakmalı. فأتوا بسورة min misli. Onun öz eynliği keltiremezler. Onun oxşini. Bir narsaning o'z ayni qaraganda uning o'qishini keltirmak sal o'ngayroq. Chunki uning o'qishi o'z aynidan biroz farqlanib qolib qoldi. Normal qarpaqs ben mau masalan bir ishga varaqında ile bir narsa ko'pik qildigan bo'lsak, ma asosiga mau uning o'qishi ekan. Mana ko'pik qilib qarab bilib qola olamiz. O o'qishini ko'pik qilsa uni sal so'roq chiqib qoldi. Bağansır bu kupayı kıyıyagan sıra bu ay bu okşni kupayı kıskanda kuladı. Sustukta bir gidip gitti. Demek o aynı kımak naiti o cık talep lazım. Okşi digerlik ne olsa bunu aynlığı keltiremezler. Bu küçük söylediğim küçük bir okşim keltirip bakmalar. Tabi Allah subhanahu wa ta'ala bu ehli küfürlağa Araplarınki şu ara, udaba, pusaha deydigan, bulağa deydiganlarga erkin bir münazir meydanı Ruslap provodudu. No josluğuna kal oturup çıkıp muşşunga Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bizim bendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a düşügen siz şekşi otkan Kur'an-ı Kerim okşaş emas Kur'an-ı Kerim'e bir sürgü okşaydigan kichikgina sürümünü keltirip bakыңlar deb erkin münazir meydanı Ruslap Allah subhanahu taala bu pussahalığa. Bular onundan aziz geldi. Bu Arapla ehlil beyan ve fasaha tuğan turkuluk ve balaga tuğan turkuluk. Bunun aziz geldi. Bizdeki ecemli çoğu min babı evla aziz geldi. Asla keltiremeydim. Tiz pükmekten sellemne amenna ve sadakna bi rabbil alemin demekten başka şey yok. Hoş. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين
فإن عجزتم الآن وستعجزون مستقبلا لا محالة، فاتقوا النار بالإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم وطاعة الله تعالى. هذه النار التي حطبها الناس والحجارة أعدت للكافرين بالله ورسله. Eğer ey kapırlar, ey müşrikler, ey hakdan uzaklaşqanlar, sizlar hazır mush kichikina sürdüm bo'lgan bir sürdün o'zi emas, buning o'xshini keltirishni ojiz keltirgan bo'lsanglar, keyinlikda aslo keltirolmaysizlar. O mumkin emas edi. Shak shubhasiz keyinlikda hargiz keltirolmaysizlar. Onun uchun sizlar qanday qilinglar? Pattaqunnar. Alloh subhanahu va taoloning bu do'zaxdan qo'rqinglar. Pattaqunnar. Bu do'zax hududidan qo'rqinglar. Nima bilan qo'rqinglar? Iymon bilan qo'rqinglar. Iymon bilan bu do'zaxdan saqlaninglar. Kimga iymon keltirishlar? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambarga iymon keltirishlar bu o't azobidan, do'zax azobidan saqlaninglar. Alloh taologa toat ibodat qilishlar bu o'tdan saqlaninglar. Bu bu do'zax, u do'zaxning yiqilg'i, o'tilri bo'lsa odamlar va toshlar. Allah bu do'zaxni cho Allohga ketdi bu. Allah ve Allah'ın Resulü için kafir boğanlar için tayyor kılıngan oğut. Şunun için tayyor kılındı değil. Hoş, bunu da endi فَاِلَّمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا deganlarimizni hozir mana keltiradigan bo'lsanglar, sizlar do'zaxdan qo'rqinglar demay فَاِلَّمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا. Bunun da وَلَنْ تَفْعَلُوا nima degan cümle i'tirodiyya bo'ldi-da. Bu hozirda keltiramadinglar, keyinlikda aslomi keltiramaysizlar. Bütün hayatı büyük keltiremezler demekçiydi. Hoş, bugünkü dersimiz Allah subhanahu wa ta'ala'nın fazl ihsanı inayet bilen muşundan çekiliniz. Dersimizin devamı inşallah aldığımız hep de buludu. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.